Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, e'tiboringizga homiylik xayrlarini muvofiqlashtirish markazi va yoshlar ishlari agentligi tomonidan jalb qilingan volontyorlar, ya'ni ko'ngillilar va yoshlar faoliyati to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etamiz. Demak, yurtimizda karantin qoidalari kuchayishi, aholi orasida koronavirus holatini ko'payishini inobatga olib, Respublika maxsus komissiyasining 2020 yil 10-iyundagi 35-chi sonli yig'ilish bayoni asosida mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, hududiy va mahalliy hokimliklar, shuningdek yoshlar ishlari agentligi bilan birgalikda homiylik, xayriyalarni muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlarining faoliyati yo'lga qo'yish belgilandi. Homiylik, xayriyalarni muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlari tomonidan birlamchi oziq-ovqat, sanitariya va dori-darmon mahsulotlarini manzilli taqsimlash hamda yetkazib berish maqsadida Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi hamda yoshlar agentligining vakillaridan iborat ishchi guruhlar tuzildi. Shuningdek, homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlariga murojaatlarni qabul qilishni tashkil etish maqsadida qisqa 1197 telefon tarmog'i, ya'ni call center ishga tushirildi. Qolaversa, respublikamiz hududlarining har bir tumanida alohida telefon raqamlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Moddiy ko'mak yuklarini o'z manziliga yetkazib berishda asosiy yordamchi bo'lgan volontyorlar, mahalliy hokimliklar tomonidan zarur himoya vositalari, tibbiy kombinzon, tibbiy niqob, qo'lqop, dezinfeksiya vositalari, shuningdek, uzluksiz harakatlanish uchun avtotransport vositalari bilan ta'minlandilar. 2020 yil 1-avgust kuni hududlardagi homiylik va xayriyalarni muvofiqlashtirish markazlariga jami 8371 ta murojaat kelib tushgan. Hududlarda tashkil etilgan homiylik va xayriyalarni muvofiqlashtirish markazlari tomonidan 22170 ta yordamga muhtoj ehtiyojmand oilalarga xayriya yordamlari ko'rsatildi. 2020 yil 14-iyuldan 1-avgustga qadar homiylik va xayriyalarni muvofiqlashtirish markazlariga jami 108755 ta murojaatlar kelib tushgan va 194214 ta oilaga xayriya yordamlari ko'rsatilgan. Hozirda homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlarida jami 3060 nafar volontyor yoshlardan iborat yoshlar xizmat ko'rsatmoqda. Ularning 682 nafari call markazlarda aholi murojaatlarini qabul qilmoqdalar va 2378 nafari xonadonlarga mahsulotlarni yetkazib bermoqdalar. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasida 263 nafar, Andijon viloyatida 480, Buxoro viloyatida 156 nafar, Jizzax viloyatida 140, Qashqadaryo viloyatida 159 nafar, Navoiy viloyatida 92 nafar, Samarqand viloyatida 265, Navoiy viloyatida 92, Sirdaryo viloyatida 132 nafar, Surxondaryo viloyatida 130, Toshkent viloyatida 111 nafar, Farg'ona viloyatida 879 nafar, Xorazm viloyatida 158 nafar va Toshkent shahrida 95 nafar volontyor yoshlar homiylik va xayriyalarni muvofiqlashtirish markazlari faoliyatiga jalb qilingan. O'z-o'zidan savol kelib chiqadi. Shu vaziyatda mazkur yordam birlamchi bo'lib kimlarga yetkaziladi? Demak, homiylik va xayriyalarni muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlari tomonidan qiyin va og'ir ahvolga tushib qolgan oilalar ro'yxatini ishlab chiqishda quyidagi oilalarga birinchi navbatda e'tibor qaratiladi. Birinchisi, ta'minot manbai bo'lmagan yolg'iz keksalar, nogironligi bo'lgan, boquvchisidan ajralgan, og'ir kasalligi bor ko'p bolali oilalar. Ikkinchisi, ijtimoiy nafaqasi real ehtiyojlarini qoplamaydigan va undan boshqa daromad manbai bo'lmagan oilalar. Uchinchisi, ota-onasining ikkisini ham yo'qotgan, bolalar tarbiyasi bilan esa qarindoshlari shug'ullanayotgan oilalar. To'rtinchisi, ota-onalardan biri yoki har ikkisi ham nogiron bo'lgan oilalar. 14 yoshgacha bo'lgan 2 va undan ortiq bolalarni tarbiyalayotgan, boshqa qarindoshlardan alohida yashayotgan beva ayollar va ularning turmush o'rtoqlari. 5-inchisi, ota-onalardan har biri yoki ikkisi ishsiz bo'lgan va ish izlovchi sifatida bandlikka ko'maklashish markazlarida hisobda turgan oilalar vakillari. 7-inchisi, mehnatga layoqatli bo'lgan, biroq ular hech qayerda ishlamaydigan yoki pandemiya tufayli daromadidan vaqtincha mahrum bo'lgan mavsumiy ishchi, usta, mardikor, sartarosh, chet elda ishini yo'qotib qaytganlar, taksi haydovchilari, kafe, restoran ishchilari va zarur yordamga muhtoj bo'lgan oilalar. Shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, kuni kecha yoshlar agentligi tomonidan internet tarmog'ida volontyor.uz platformasi ishga tushirildi. Mazkur platforma orqali respublikamizdagi barcha insonlar ko'ngilli sifatida ro'yxatdan o'tish imkoniyatlari paydo bo'ldi.
ular ijtimoiy yoki tibbiy volontyor sifatida ro'yxatdan o'tgan holda Yoshlar ishlari agentligining hududiy boshqarma va mahalliy bo'linmalari bilan birgalikda faoliyat olib boradilar. Buning natijasida biz respublikamizdagi barcha ko'ngillilarning bazasini shakllantirib, har bir hududda ularning faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan amaliy ishlarni olib boramiz. Bugun 2-avgust soat 14:00 ga qadar mazkur platforma orqali 2752 yaqin ko'ngillilar ro'yxatdan o'tdi va malakali mutaxassislarimiz tomonidan ularni o'qitish ishlari boshlab yuborildi. Pandemiya vaqtida shikastlanishlar eng ko'p aniqlanayotgan poytaxtimiz Toshkent shahrida bir qator ishlar yo'lga qo'yildi. Demak, poytaxtimizdagi qaysi klinikalarda MRT yoki MKST uskunalar borligi, qaysi holatda klinikaga murojaat qilish mumkinligi, tuman kesimida eng yaqin va faoliyat olib borayotgan klinikalar haqida batafsil ma'lumot beriladigan 71 kod bilan 217-20 call markazi faoliyat olib bormoqda. Markazda 12 nafar yoshlar ishlari agentligi ko'ngilli yoshlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali Shifo Line bot ishga tushirildi. Mazkur botning asosiy vazifasi Toshkent shahrida joylashgan MKST, PCR va kislorod beruvchi apparatlari bor klinikalarda onlayn navbatni tashkil qilishdan iboratdir. Bundan asosiy maqsad klinikalarning ishini yengillashtirish, aholining bir joyda to'planishini oldini olish, issiq kunlarda ko'chada uzoq vaqt qolib ketmaslik va vaqtni va unumli to'g'ri sarflashdir. Poytaxtimizdagi yoshlar markazida faoliyati yo'lga qo'yilgan 1105 qisqa raqamli call markazida ham 40 nafar ko'ngilli shifokorlar, sog'liqni saqlash vazirligi xodimlari va albatta yoshlar ishlari agentligining volontyorlari faoliyat olib bormoqdalar. Mazkur call markazga so'nggi 17 kun ichida 76894 ta murojaat kelib tushdi va malakali mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqilib, murojaatchilarga tegishli tavsiyalar berildi. Biz Yoshlar ishlari agentligi tomonidan mazkur sinovli kunlarda volontyor sifatida matonat bilan faoliyat olib borayotgan barcha hamyurtlarimizga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.